olloh taologagina tayangan inson boshqa hech kimdan qo'rqmaydi olloh taologa suyangan inson shijoatli bo'ladi faqatgina islom dini ota onaga yaxshilik qilishlikni ibodat darajasiga ko'targan va olloh va rasuliga itoat qilgan kishigina buni qadrini biladi xolos olloh va rasuliga itoat qilsagina jamiyat to'g'ri yo'ldan adashmaydi avratlarini ko'z ko'z qilish insonning xorligi ya'ni payg'ambarga ergashsangizlar Alloh sizlarga muhabbat qo'yadi dedi agar yuz o'girsangizlar deyapti bu buyoqda Alloh kofirlarni yaxshi ko'rmaydi Allohning muhabbatidan mosuvo bo'lsa jamiyat tanazzulga uchraydi. Fa innalloha la yuhibbul kafirin. Alloh taolo kofirlarni yaxshi ko'rmaydi dedi yomon ko'radi dedi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل العقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمت لي عزيز لار عزيز من مؤمن مسلمة الله، مؤمنة مسلمة أفاسنج لار. الله تعالى qilayotgan ishlarimizni xayrli amallarimizni qiyomatda hasanot tarozimizga o'lchasin hasanot tarozimizda qilsin ilohim alloh taolo xayrli ishlarimizni davomli qilsin yomonlarning har xil yomonliklaridan hasadchilarning hasadidan o'zi panoh bersin gunohlarimizni kechirsin eshitganlarimizga aytganlarimizga amal qilishimizni hammamizga nasib qilsin qur'oni karim buyuk kalom alloh taoloning dasturi bizga jo'natgan dasturi buyuk dasturu, dasturul amal hayot ko'rsatmalari qur'oni karim har birimiz uchun muqaddas bir ko'rsatmalar alloh taolo bizlarga marhamati kengligidan bizlarni yaxshi ko'rganligidan qur'oni karimni bizga jo'natdi bizga amal qilishligimiz uchun jo'natdi qur'oni karim asosida hayot kechirishimiz uchun jo'natdi qur'oni karim mana shunday buyuk kalom kim unga amal qilsa albatta adolat qiladi kim unga amal qilsa albatta baxtli bo'ladi kim unga amal qilsa hech qachon tashvish ko'rmaydi garchi zohiran ko'ringan tashvishlar ham ya'ni shunday tashvishlari bo'lsa ham hayotida bu aslida qalbi qalbiga quvonch baxsh etadigan narsalar bo'ladi robbim mani sinayapti ekan robbim manga ba'zi bir tashvishlarni berib oxiratda mani martabamni ko'taryapti ekan degan bir iymon bilan e'tiqod bilan shu ishonch bilan yashaydi qur'oni karim bilan yashagan inson qur'oni karim insonni kuchli qiladi qur'oni karim insonni shijoatli qiladi chunki olloh taologa suyangan zot olloh taologagina tayangan inson boshqa hech kimdan qo'rqmaydi alloh taologa suyangan inson shijoatli bo'ladi alloh taoloning razzoqligiga rizq beruvchiligiga ishongan inson hech qachon haromdan rizq izlamaydi ya'ni man och qolib qolaman man kambag'allashib ketaman agar shu harom yo'lga kirmasam deb har xil o'ziga haromdan yo'l qidirib haromga yurmaydi alloh taolo barchamizni o'ziga muhabbatli qilsin o'zini yo'liga yuradigan bandalaridan qilsin demak biz oli imron surasining ba'zi oyatlarini sharhlayotgan edik qul inkuntumtab olloh taolo bu oyatni demak oldingi suhbatimizda aytib o'tgan oyatimiz bu oyatni ayting deb payg'ambarimiz alayhissalomga amr qildi bu amir go'yoki yo rasululloh siz ey muhammad siz olloh nomidan bandalarga ummatga insoniyatga ollohning ahkomlarini yetqazuvchi insonsiz siz ayting ularga bu narsani siz tushuntiring haqiqatni ularga mana shu ma'nodagi amir bu payg'ambarimiz alayhissalomga ayting deyapti ya'ni bizga yetkazishlarni alloh taolo buyuryapti rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga yetkazishga buyurilgan zotlar biz har birimiz ham hammamiz ham alloh taolodan to'g'ridan to'g'ri ahkomni qabul qilolmaymiz albatta bir vosita kerak o'sha vosita olloh bilan bizni oramizdagi vosita ollohni roziligiga bizni olib boruvchi vosita rasululloh sollollohu alayhi vasallamdirlar alloh taolo o'zi belgilaydi bu vositani risolatni kimga berishligini payg'ambarlikni kimga nasib qilishligini alloh taolo beradi olloh hal qiladi buni alloh taolo o'zi tayinlaydi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin payg'ambarlik yo'q lekin rasulullohgacha bo'lgan payg'ambarlarni ham hammasini alloh taolo o'zi tayinlab o'zi xalq bilan olloh o'rtasidagi vositalarni o'zi belgilab o'zi tanlab olgan ular payg'ambarlar ular yetkazgan narsa ummat amal qilishi kerak bo'lgan narsa va ummatni saodatga olib boruvchi narsadir bu narsani yaxshi anglagan holatda ushbu oyatlarni tushunishimiz kerak alloh taolo demak bu oyatda yuqoridagi oyatda aytganimiz allohning muhabbatini da'vo qilgan insonlarga qarata hammamizga umuman ya'ni umumiy holatda hammamizga agarda ollohni yaxshi ko'rsangizlar payg'ambarga ergashinglar deyapti ya'ni ayting ey rasululloh agar ular ollohni yaxshi ko'rsa sizga ergashsin menga ergashinglar deb ayting uning mukofoti nima alloh taolo sizlarni yaxshi ko'radi va gunohlaringizni kechiradi olloh g'afur rohim zot ya'ni o'ta mag'firatli gunohlarni kechirguvchi va o'ta marhamatli zot rahm shafqat qiluvchi zotdir deb alloh taolo bayon qildi keyingi oyatda qul ati ulloha va rasul ayting endi yana undan keyingi oyatda ham ayting deb boshlayapti qul atiy ulloh va rasul ey insonlar ey bandalar ey ummat atiy ulloh ollohga itoat qilinglar va rasulullohga itoat qilinglar olloh va rasuliga bo'ysuninglar deb ayting kimgadir bo'ysunib yashaydi inson hayotda kimgadir bo'ysunadi inson ota onasiga yaxshilik qilishligi uchun nima kerak boshida ota onasiga muhtoj bo'lganligi uchun aytganini qiladi ya'ni hayotining boshida kichkinaligida ota onasiga muhtoj inson katta bo'lgandan keyin masalan misol keltiryapmizda katta bo'lgandan keyin ota onasiga ota onasidan behojat bo'lgandan keyin ehtiyoji tushmagandan keyin o'zi pul topdi o'zi bir e, mansab egasi bo'ldi o'zi o'z yo'lini topib ketdi keyin nima uchun ota onasiga yaxshilik qilishi kerak odam nima uchun chunki yoshligida manga yaxshilik qilgan deydi kimlardir insoflisi bo'lsa aqlli bo'lsa farosatli bo'lsa yoshligida yaşlığı yoshligimda deydi ota onam mani katta qilgan shularga e, yaxshilik qilishim kerak deydi shularga qarashim kerak deydi agar shu niyatda agar bo'ladigan bo'lsa bu ham uzoqqa cho'zilmaydi bir marta ikki marta o'n marta yuz marta yaxshilik qilishi mumkin lekin qandaydir bir u farzandni ishi bilan ota onaning ko'rsatmasi yo buyrug'i ularning talabi to'qnash kelib qolsa albatta o'zinikini ustun qo'yadi va ota onani e, hech narsani tushunmaslikda uni faqatgina bezovta qilishda ayblab ota onaga dashnom beradi ota ona ham bunga rozi bo'lib ketaveradi nima uchun buni aytyapmiz faqatgina islom dini ota onaga yaxshilik qilishlikni ibodat darajasiga ko'targan va olloh va rasuliga itoat qilgan kishigina buni qadrini biladi xolos faqat islom dinida ota onaga yaxshilik qilishlik ibodat alloh taologa ibodat qilishdan keyingi darajada turadigan ibodat bu ota onani yaxshi hurmat qilish ularga yaxshilik qilish ularga hatto uf degan bir kichkina ikki harfdan iborat bo'lgan bir so'zni ham aytmaslik dilini ozgina bo'lsa ham ranjitmaslik bu islom dinining ko'rsatmasi kim olloh va rasulidan qo'rqsa olloh va rasuliga muhabbati bo'lsa olloh va rasuliga ergashsagina bu narsani jiddiy qabul qiladi jamiyatdagi har bir inson har birimiz ota ona bo'lganimizda albatta manga farzandim yaxshilik qilsin deymiz ota ona bo'lganlar buni yaxshi biladi farzandidan yaxshilik kutishini ayniqsa qariganlar keksa yoshga yetganlar farzandiga muhtoj bo'lib qoladi farzandini bir og'iz shirin so'zini kutadi alloh taolo nima deyapti ey rasululloh qul ayting atiulloh va rasul olloh va rasuliga itoat qilinglar deng alloh va rasuliga itoat qilsagina jamiyat to'g'ri yo'ldan adashmaydi olloh va rasuliga itoat qilinglar nimada yeb ichishingizda olloh va rasuliga itoat qilinglar halolni yeng haromni yemang halol narsani iching harom narsani ichmang ati ulloh va rasul olloh va rasuliga itoat qiling olloh sizni yaratuvchingiz olloh taolo sizni yaratgan yo'qdan bor qilgan sizga barcha ne'matlarni bergan zot hatto olayotgan har bir nafasimizni ollohni iznisiz ololmaymiz alloh taolo har bir nafasni berib turibdi itoat qilishimiz kerak ekanmi oddiy bir bir ishxonada ishlasak oylik beradigan odamga o'lguday itoat qilamiz oddiy oylik beradigan oyligimizni beradi xolos u rizq bermaydi ishlaganimiz uchun oyligimizni beradi kerak bo'lsa o'shani ham kam qilib beradi o'shanga itoat qilamiz nima uchun oylikdan ajralib qolmaslik uchun bizni har nafasimizni berib turgan zot har bir lahzamizda har bir a'zomizni o'z o'rniga qo'yib ishlatib turgan zot har lahzada ne'mat bilan siylayotgan zotga itoat qilmaymizmi unga bo'ysunmaymizmi nafasni to'xtatib qo'ysa nima qilamiz bir lahza bir minutda o'lamiz tamom bu dunyo bizga hech narsasi tatimaydi bu dunyoni olloh bizga barcha narsani berib turgan berib qo'ygan zot payg'ambarimiz alayhissalom o'sha olloh taolodan bizga hamma narsani yetkazib bergan ya'ni ollohning ko'rsatmasi qandayligini ollohning bizdan talabi nima ekanligini olloh tomonidan bizga yuklatilgan vazifa nima ekanligini rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'rgatganlar shuning uchun alloh taolo aytyaptiki ayting ularga atiyu va rasul ollohga ki itoat qilinglar va rasulullohga ki itoat qilinglar olloh va rasuli demak halol degan narsani ichib halol emas degan ya'ni harom degan narsani tark qilishimiz kerak olloh va rasuli bizga yaxshi muomalada bo'l degan kishilarga yaxshi muomalada bo'lishimiz kerak ota onamiz biz uchun eng qadrli insonlar <laughs> hayotda aka ukalar <laughs> eng qadrli insonlar opa singillar <laughs> qadrlashimiz kerak bo'lgan ayollarimiz <laughs> <laughs> ahli oilamiz farzandlarimiz bularni tarbiyasi bularga yaxshilik qilish nima bilan yaxshilik qilish faqatgina bularga ovqat olib kelib berishlik bilan emas ya'ni ahli oila farzandlarga bularni chiroyli tarbiya qilishlik bilan ham yaxshilik qilishimiz kerak bularni tarbiya qilmasak agar ularga yaxshilik qilgan bo'lmaymiz atiulloha va rasul olloh va rasuliga itoat qilinglar hatto farzand tarbiyasida ham olloh va rasuliga itoat qilinglar rahbarga itoat qilishlikda ham olloh va rasuliga itoat qilinglar bir gapni odamlarga gapiryapsizmi olloh va rasulini albatta ko'rsatmasiga itoat qilgan holatda gapiring birovni bir yo'lga da'vat qilyapsiz kimlardir mana shu narsaga itoat qilmasdan mana shu narsani ko'z o'ngida gavdalantirmasdan da'vat yo'liga kirib ketganlar bor ya'ni biz deydi dinga da'vat qilamiz olloh va rasulga chaqiramiz deydiyu odamlarni xudo va rasuldan nafratlantiradi dinni faqat urush janjal ihu qurol ko'tarishdan iborat deb tasvirlaydi ota ona e, bu yoqda yig'lab qolgan man ketdim falon joyga falon davlatga borib jang qilaman deb olloh panoh bersin o'zini ham nomini qara qiladi ota onasini ham nomini qaro qiladi vaholanki ulamolarning butun dunyo e'tirof qilgan ulamolarni hammasi u narsalar botil ekanligini aytib turibdi u narsalar xato ekanligini olloh va rasuliga itoat qilish olloh va rasuliga itoat qilgan inson olimlarni gapini qabul qiladi shuning uchun o'zi tanigan o'zi bilgan kishilardan dinni olishi kerak odam internetdan emas olloh va rasuliga itoat qilinglar deyapti olloh taologa va rasuliga itoat qilgan inson nomahram bilan qo'l ushlashib yurmaydi olloh va rasuliga itoat qilgan inson ko'chada e, ko'rgan erkaklar ko'rib ehey shunaqa ham kiyinadimi deb juda ochilib ketibdiku bu deb aytadigan darajada hamma joyni ko'rsatib hamma joyni sifatlab yuradigan kiyimlar bilan kiyinib yurmaydi olloh va rasuldan bir hayo qiladigan inson bunday qilmaydi hammaga o'zini ko'z ko'z qilib yurmaydi insonning xorligi bu insonning xorligi avratlarini ko'z ko'z qilish insonning xorligi insonning ma'naviyatsizligi bu avratni ko'z ko'z qilish odamlarga manda mana shunaqa narsalar bor deb ko'rsatib yurish olloh va rasuliga itoat qilgan inson olloh va rasulini tanigan inson ularga muhabbat qo'yadi odamlarga yaxshi nazar bilan qaraydi muhabbat nazari bilan qaraydi kimdir unga yomonlik qilsa yaxshilik qaytarishga harakat qiladi nima uchun chunki bu dunyo uchun yashamayapti u alloh va rasuliga itoat qilgan inson oxirat uchun yashayapti oxiratga o'zini oldindan bir e, sarmoyasini yotqizyapti oxiratga chiroyli amallarni yuboryapti borganda mani oldimda bir nima bo'lsin zaxira bo'lsin borganda oxiratda bir ollohni e, rozi qiladigan bir amallarim bo'lsin mani azobdan qutqarsin deb shu uchun alloh taolo aytyaptiki qul ayting ularga atiy va rasul olloh va rasulga itoat qilinglar atiu itoat qilinglar nimaiki buyurgan bo'lsa itoat qilinglar yuqoridagi oyatda ollohni yaxshi ko'rsangizlar menga ergashinglar deb ayting dedi yo'lni ko'rsatdi olloh olloh bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatdi ya'ni ollohga olib boradigan ollohni muhabbatiga olib boradigan to'g'ri yo'l rasulullohni etaklaridan mahkam ushlash rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashishlik ekanligini aytdi keyingi oyatda itoat qilinglar dedi olloh demak yo'lni ko'rsatdim mana shu yo'ldan borishlaringiz kerak olloh va rasuliga itoat qilish qanday bo'lishligini endi bildingizlar shung uchun olloh va rasuliga bo'ysuninglar olloh va rasulini ya'ni elchisi muhammad sollallohu alayhi vasallamni yo'lidan yuringlar olloh va rasuliga itoat qilinglar faintaal agar itoat qilishmasachi alloh taolo aytyaptiki agarda ey rasululloh ularni orasidan qanchalik bir kuchli hujjat keltirsangiz ham dalil keltirsangiz ham yuz o'giradiganlari bo'ladi baribir a agar ular yuz o'girishsa nima qilamiz alloh taolo aytyapti agar yuz o'girishsa demak agar yuz o'girishsa deganda de, biz tushunamizki shayton jim o'tirmaydi jim turmaydi shayton shayton ham o'zini vazifasini bajaradi shayton ham o'zini harakatini qiladi hech qachon shunday tashlab qo'ymaydi mag'lub bo'ldim men deb shayton insonlarni yo'ldan urishga harakat qiladi iblis harakat qiladi yo'q deydi ollohga itoat qilma deydi xohlaganingday yuraver deydi payg'ambarni e'tirof qilma deydi bu xato yo'l deydi islom umuman dinsizlikka qarab tortib ketaveradi shayton dindorlarni dinini ichidan ham buzishga harakat qiladi har xil toifayu oqimlar bilan ularni sekin sekin dindan chiqarib shahvatlarga nafslar nafsiga ergashtirishlik bilan ham buzishga harakat qiladi shung uchun alloh taolo aytyaptiki agar yuz o'girishsa alloh taolo noshukurlarni yaxshi ko'rmaydi deydi yomon ko'radi ular olloh va rasulini itoatidan yuz o'girgan insonlar yo'q ollohga itoat qilmayman desa yoki ollohni inkor qilsa payg'ambarni inkor qilsa payg'ambarni yo'lidan yuz o'girsa bu payg'ambar payg'ambar emas desa bizga bunaqa yo'l kerakemas desa dindan chiqadi u kofirga aylanadi alloh taolo aytyaptiki kofirlarni olloh yaxshi ko'rmaydi la yuhibbu tepadagi oyatda agar ollohga ollohni yaxshi ko'rsangizlar payg'ambarga ergashinglar olloh sizlarni yaxshi ko'radi dedi allohni muhabbatiga qarab harakatlanishlikka alloh taolo yo'lladi bizani ya'ni payg'ambarga ergashsangizlar Alloh sizlarga muhabbat qo'yadi dedi agar yuz o'girsangizlar deyapti bu buyoqda Alloh kofirlarni yaxshi ko'rmaydi ya'ni kofirga aylanib qolasiz Allohni inkor qilishlik bilan dindan chiqadi odam yoki noshukur kofirni yana bir ma'nosi noshukur bunday noshukur bandalarni Alloh taolo yaxshi ko'rmaydi Alloh muhabbatini ulardan tortib qo'yadi Alloh agar muhabbatini tortib qo'ysa shuni o'zi eng katta jazo shuni o'zi eng katta azob qanday azob boshiga balo tushadimi yo'qmi masalan tom bosib qoladimi uni yoki moshina urib ketadimi yo'q bunday bo'lishi shart emas azob bo'lishligi uchun jazo bo'lishligi uchun bu qandaydir bir hissiy moddiy narsa boshiga tushishi shart emas jamiyatda eng boy odam bo'lib eng zohiran qaraganda eng baxtli odam bo'lib yashashi mumkin lekin farzandi tarbiyasiz bo'lmaydi xotini vafodor bo'lmaydi xiyonatkor bo'ladi o'zi ham ich iç ichidan xato yo'lda ekanligini biladi topgan puli faqat kasalni davolashga yoki qandaydir bir o'zini farzandi nogiron bo'lsa uni davolashga mana shunaqa narsalarga ketadi barakasiz bo'ladi allohning muhabbatidan uzoq bo'lgan insonlarning hayoti havas qilinadigan hayot emas havas qilinadigan hayot emas alloh taoloni tanimaydigan jamiyatning hayoti og'ir hayot maktablarimizda alhamdulillah hali ham o'zimizni o'sha xalqimizni urf odatiga muvofiq bir narsalar bor urf odati mentalitetiga muvofiq bir ustozni hurmat qilishlik lekin sekin sekin bu narsalar bu ta'limdan tarbiya chiqib ketyapti bu narsaga e'tibor qaratishimiz kerak chunki e, bu ollohni muhabbatidan mosuvo bo'lgan jamiyat deganda de, mana shuni ham aytib o'tishimiz kerak g'arb e, holatlarini ko'radigan bo'lsak maktabda o'tirgan bolalarni ahvoli kimdir aytishi mumkin e, nima bo'lsa ham ular bir ixtiro qilyapti kashfiyot qilyapti boshqa qilyapti tarbiyasiz ta'lim faqat vabol bo'ladi faqat noxushlik yomonlik keltiradi yaxshilik keltirmaydi otasini to'ponchasini olib kelib o'zini sinfdoshlarini otib tashlagan bola qayerdan tarbiya topdi buni ha bitta ikkita bo'ladida bitta ikkita emas o'nlab yuzlab takrorlanayotibdi bu narsalar axborotlardan bizga yetib kelgani qancha yetib kelmagani qancha bu qanday qilib ya'ni o'zini yosh bola hali maktabni bitirmagan yosh bola maktabni pastki sinflarda o'qiydigan bola qanday qilib o'zini sheriklarini sinfdoshlarini otib tashlay şey oladi bu vahshiylik qayerdan keldi xudoni tanimaslikdan oilada olloh muhiti yo'q alloh taoloni yashatish yo'q alloh taoloni ko'rsatmalariga binoan payg'ambar alayhissalomni ko'rsatmalariga binoan to'g'ri din bilan yashashlik yo'q hamma nafsu havoga berilib faqatgina moddiyat bilan yashagan moddiyatni xudo qilib olgan jamiyat shunday bo'ladi sinfni ichida zino sinfni ichida har xil bir jinslilik shavoz ana yani shunaqa narsalar maktablar to'lib ketgan bu narsalardan ya'ni g'arb maktablari agar xudosizlik jamiyati bo'lsa bizda ham shunday bo'ladi bizda ham chunki internetlar shunga targ'ib ko'rsatuvlar kinolar shunga targ'ib hammasi shunga targ'ib bo'lib ketyapti alloh panoh bersin shuning uchun ollohning muhabbatidan mosvo bo'lsa jamiyat tanazzulga uchraydi alloh taolo kofirlarni yaxshi ko'rmaydi dedi yomon ko'radi dedi ollohning g'azabiga uchrasa agar olloh panoh bersin hech qachon baxtli saodatli bo'lmaydi inson shuning uchun alloh taologa ge, qaytishimiz kerak ahdimizni va'damizni ollohga ge, yangilashimiz kerak farzandlarimizni jamiyatimizni xalqimizni alloh va rasulini yo'lida tarbiya qilishimiz kerak yaxshilikni o'rgatishimiz kerak yaxshilikni asosi qonun qoidalari hammasi o'zimizni milliy diniy qadriyatlarimizda islom dinimizda asosi bilan asosi bo'lgan poydevori bor bo'lgan tarbiyada davom etishimiz kerak o'zimizcha tarbiya chiqarib bundan tashqari tarbiya tuzamiz deb asosi ham yo'q poydevori ham yo'q boshi ham yo'q oxiri ham yo'q kimlardandir o'rganib olgan tarbiyalar bilan tarbiya qiladigan bo'lsak bu tezda buni o'zining salbiy ta'sirini salbiy samaralarini beradi salbiy holatda demak jamiyat salbiy yodga botib ketadi chunki undan boshqa dinimizdan boshqa tarbiya hech qachon bir o'zining ijobiy samarasini bergani yo'q bizni jamiyatlarda Ta alloh taolo doim o'zini muhabbati bilan bizlarni qalblarimizni to'ldirsin barchamizni alloh taolo gunohlarimizni kechirsin qur'oni karimga qaytib qur'oni karimga e amal qilib yashashimizni hammamizga nasib qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh